Kitob tumani Javuz qishlog'idagi jome masjidimizga gilam va qandil uchun ehson qilganlar va qilishni niyat qilib yurgan do'stlarimizni otaxonlar duo qildilar. Qancha birodarlarimiz ehson qilgan, xususan mana Qashqadaryo Kitob manzarasi Instagram sahifasi obunachilari Javz qishlog'i Shayx Sobirjon masjidi qurilishiga deb ehson yig'ishayotgan ekanlar. Masjidimizga qandil yoki gilam olish uchun shu saxovatpesha birodarlarimizni duo qilaylik. Alloh taborak va taolo mana shu birodarlarimizni o'zingni baytingga muhabbatli ixlos qilgan birodarim, Allohim, ahli xonadonlariga, kasbkorlariga barakot bergin. Parvardigoro, ularga ezgu niyatlarga yetkargin. Parvardigor, shu birodarlarimizni ikki dunyoga aziz mukarram qilgin. Yana bir qancha birodarlarimiz safarda turgan birodarlar, Allohni safarlarini xayrli barakot qilgin. Bemorlarimizga shifoi komil bergin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك لعظيم سلطانك. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب. Xudo xohlasa, inshaalloh, saxovatpesha obunachilarimiz bilan ko'zlagan maqsadimizga albatta erishamiz.